Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tavobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda difda ligushka, ya'ni qurbaqa haqida so'zimizni yakunlagandik. Bugun sanamiz 4-dekabr 2020-yil Cuma. Bugungi darsimizda to harfidan boshlaymiz. Taboshir, bambukovi rostki rus tilida, o'zbek tilida bu o'sha bambuk, o'shaning bir qamishsimon o'simlikning asosiy nayi bo'ladi. O'shandan shira olinadi, o'sha shirasi nazarda tutilgan. Ushbu bambuk shirasi desak, uni tabiati sovuq va quruqdir. U yurakni mustahkamlaydi. Yurakni mustahkamlaydi, shuningdek ko'z yoshi chiqishini to'xtatadi hamda chanqoqni to'xtatadi. Demak, mana shunday xususiyatlarga ega ekan taboshir. Keyingi mahsulot bu tahal. Arab tilida ruslar tahal deb yozibdi. Tahal tahalni taloq bo'ladi. Selezyonka rus tilida qora jigar ham deyishadi. Xalqimizda taloq go'sht mahsulotlarining ichida yaxshi emasi, yomoni desak ham bo'ladi. Chunki u o'zida taloqning suyuqligini to'playdi deyilgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, ikki xil qon turi borki, ularni bizga halol qilindi. Ular bizga halol qilindi. Bu jigarda bo'lgani hamda taloqda bo'lgani. Va ikkita o'limtik borki bizga halol qilindi, bular baliq va saranja, ya'ni chigirtka, chigirtkani bir turi deb o'tgan darsda esladik. Ya'ni kuznechik bor, chigirtka deymiz, ya'ni saranja deydi. O'sha ko'proq dalalarda ko'p ofatlar keltiradigan, ko'p tarqalgan, arab diyorlarida ham cho'l zonalarda tarqalgan saranja. Mana shu narsani demak halol qilindi deydi. Taloqning mag'iz qismi o'sha ichida go'shtdor qismi issiq va quruqdir. Mizoji shunaqa issiq va quruq bo'lib, u ochlikni to'xtatadi. Shuningdek, jinsiy maylni ham to'xtatadi, kesadi. Agar taloqni selderey bilan iste'mol qilinsa, uning zararli xususiyatlari neytrallanadi. Ya'ni taloqni iste'mol qilishda selderey degan o'simlik ko'kat bilan iste'mol qilinsa, uning o'sha zararli xususiyatlari ketar ekan. O'shani oldini olsa bo'lar ekan. Shu tavsiya qilinadi. Agar taloq iste'mol qilish kerak bo'lsa, agar uni biror bir dori vositasidan oldin taom bilan iste'mol qilinsa, insonning tam bilish xususiyatlarini o'chiradi. Ya'niki bizda o'sha bir yomon tamni sezmaslik yuzaga keladi. Bir achchiqroq dori vositasi bo'lsa, o'shani icholmayotgan bo'lsak, taomdan o'sha dori vositasidan oldin taomga qo'shib o'sha taloqni iste'mol qilish tavsiya qilsa bo'ladi. Keyingi mahsulotimiz bu talx banani, bananlar. Ushbu mevani biz mavz deb nomlangan bobda to'liqroq tafsif qilamiz degan muallif. Ya'ni bu bananni ikkinchi nomi mavz arabiyda, yana bu yerda talx degan joyda ham kelib turibdi. Shuning uchun uni ko'proq o'sha mavz bobida keltiramiz degan. Shu yerda
Qur'oni Karimdan muallif 56 suradan 29 oyatni keltiradilar. Ya'ni Voqi'a surasi 29 oyat. Ular ser meva bananzorlardadirlar dedi. O'tgan darslarimizda aynan shu suraning 28 oyatida haqida suhbatlashgandik. Ular tikansiz sidirzorlardadirlar degandik. Fi sidrim mahdud. Bunisida va tolhim mandud. Ya'ni jannat ahli mana shunday bananzorlar, tikansiz sidirzorlardadirlar deb Alloh taolo madh etadi. Mana shu tolh haqida mavzu. Keyingi mahsulotga o'tamiz. Bu tola цветок финиковой пальмы или початок deyilgan. Ya'ni o'sha arab xurmosining guli. U arab xurmo daraxtining bir mahsuloti hisoblanadi. O'sha gul toj barglarini, o'sha gulini o'rab turgan qobiq odatda al-kufro deb nomlanadi. Boshqalar aytadilarki, tola bu shunday bir xurmosini changlatuvchi changchisi hisoblanadi. Va muallif Qur'oni Karimdan 50-chi surasining 10-chi oyatini keltiradilar. Qof surasi va zich mevali xurmolarni ham dedi. Ya'ni o'sha yana jannatni vasf qilib, o'sha yerda shingillari bor bo'lgan xurmolarni dedi. O'sha shingillar bu yerda keltirilmoqda. O'sha shingil hosil bo'lishi uchun ularni urug'lantirish, changlatish haqida. Changlangandan keyin mana shunda shingillar ko'p bo'lib chiqadi. Muallif davomida aytadi, ushbu xurmoning gullari haqida gapirar ekanmiz. Ibn Abdulloh aytadi, bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan sayr qilib yurgan edik va ba'zi insonlarni ko'rdikki, ular xurmolarni changlatar edi. Shunda u zot so'radilar, bu odamlar nima qilishyapti deb. Va men javob berdimki, ular erkak bo'lgan daraxtlarning changlarini olib, ayol urg'ochi bo'lgan daraxtlarniga changlatishyapti dedim. U zot aytdilarki, bunga biror bir hojat yo'qdir, ya'ni bunga bir ma'no yo'qdir buni qilishdan deb o'ylayman dedilar. Shunda Rasululloh alayhisalomning bu gaplarini eshitib, bu tanbih to'xtatishdi bu ishini va o'sha yili barcha xurmo daraxtlaridan hosil bo'lmadi, meva bermadi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam buni eshitib aytdilarki, foyda yo'q deb o'ylagandim. Shuning uchun bu ishlaringizni davom etingizlar. Ya'ni changlatishni davom etingizlar. Darhaqiqat men ham bir insonman va men ham ba'zida xato qilaman. Mening ba'zi fikrlarim to'g'ri chiqadi, ba'zilari esa xato bo'ladi. Biroq qachonki men Alloh taolo aytadi desam, e'tiborli bo'ling, zero Allohdan, Allohning nomidan yolg'on gapirmasman dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu gaplari ham bizga bir misolki, ular ham inson, ular ham mana shu dunyo ishlarida tajribalari bor bo'lgan holatda ba'zi tajribalari bilan ulashgan, o'sha soha biror bir sohada tajribalari bo'lmagan bo'lsa-da o'zlarining fikrlarini aytganlar va ular ham ba'zi fikrlari bor narsa bo'lishi mumkin bo'lgan narsa. Mana shu jihatdan shu joyda bir fikrim paydo bo'ldiki, tabobat masallarida ham mana hozir tibbi nabaviyni sharhlamoqdamiz. Mana shu yerda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ba'zi tavsiyalarini ulamonidan bir ilho qilingan, Jabroil alayhissalom tomonidan
Allah'tan yetkazilgan ma'lumotlar bor. Ba'zilarini u zot hakim ekan holatlari bor va ba'zilari bo'lishi mumkinki, amaliyotda o'z o'rnini boshqacha o'sha soha mutaxassislaridan chiqqan bo'lishi mumkin. Shuning uchun tabobat borasida aytaylik, keyingi zamonlarda sahobalar, tobeinlar, taba tobeinlar, keyingi ulamolar, Ibn Sino va keyingi tabobat olimlari bo'yicha bir narsalar, ma'lumotlar yoki tajribalar chiqqan bo'lsa-yu, ba'zi so'zlariga, Rasululloh alayhisolamning so'zlariga xilofga o'xshagan bo'lsa-da, insonlarga manfaati tegadigan bo'lsa, o'sha narsa tabobatda qabul qilinadi deb hisoblayman. Agar unda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Allohning nomidan qat'iy ravishda taqiq qo'ymagan bo'lsalar, ya'ni taqiqlamagan bo'lsalar Allohning nomidan, Alloh taolo harom degan narsani bizga Rasululloh alayhi vasallam yetkazgan bo'lsa, uni biz hech qanday usul bilan halol qila olmaymiz. Ammo o'zlarini fikrlaridan, mana xuddi mana hozir aytilgandek, shunday deb o'ylayman, bunda bir foyda yo'q, bir ma'no yo'q deb deydigan holat bo'lsa, bunda tajribada, ilmiy nuqtai nazardan olingan narsani ham tushunish kerak. Xalqimiz ham, ulamolarimiz ham, din vakillari ham shuning uchun o'tgan darslarda ham aytdik, maqosidi shari'a, shariatning maqsadi insonning jonini aziz bilib, uni saqlash. Shunga qaratilar ekan olimlar, tabiblar harakat qiladiki, bir mahsulotlar bor, misol uchun u vaqtda ma'lumot kelmagandir yoki ixtilofli masaladir, ixtiloflarning ichidan bir foyda topildimi, demak ilm uni qabul qiladi inshaalloh. Davomida Al-Baqusi aytadilar, mana shu arab xurmosini gullari insonning jinsiy aloqasini faollashtiradi, kuchaytiradi. Demak, potensiyani kuchaytiruvchi bu ushbu gullar potensiyani kuchaytiruvchi hisoblanar ekan. Yana aytiladiki, shunday hisoblanadiki, ayol kishi agar uni mana shu gulini, arab xurmosini gulini farjiga qo'shilishdan oldin qo'ysa, u tezda homilador bo'ladi deyilgan. Muallif mana shu gapni keltirmoqdalar. Demak, bu ham bir vosita ekan. Ayniqsa farzandsizlikka duchor bo'lgan shu holatlardan bir vositalardan biri ekanki, shu farjiga qo'shilishdan oldin qo'yilsa, homilador bo'lishlikka yordam berar ekan. Buni ham ichkarida bir sabablari bor deb o'ylayman. Erkaklik urug'ini demak faollashtirishi, homilador bo'lishiga sharoit yaratishi, demak ba'zi bir shuning o'zining sabablari borki, bu narsa o'z amaliyotda o'zini foydasini ko'rsatgan bo'lishi mumkin. Ushbu xurmo daraxtining gullari sovuq va ho'ldir. U xurmo tufayli mutadillashadi. Xurmolar bilan mutadillashadi. Ali radhiyallohu anhu dan kelgan bir hadisga ko'ra, Ali radhiyallohu anhu aytadilarki, xurmo daraxti bo'lgan o'zingizning xolangizga hurmat bajo keltiring. Ya'ni o'shani xolangizga demoqda, zero o'sha hurmatlab xurmo daraxtini. Zero u Odam alayhissalom yaratilgan loydan yaratilgandir, yerdan yaratilgandir dedilar. Ya'ni bizning tabiatimizga yaqin narsa, foydali narsa ekanligini bildiradi ushbu hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni aytdilar: "Aytingchi, musulmon kishiga o'xshaydigan daraxt qaysi? Daraxtlar ichida eng musulmonga o'xshaydigani qaysi?" deb so'radilar. Shunda biz turli xil daraxtlarni aytib boshladik. O'zimizda cho'lda o'sadigan daraxtlarni. Biroq u kishi aytdilarki, "Yo'q, bu xurmo daraxti" dedilar.
Ushbu hadisni Imom Buxoriy rahimahulloh keltiradilar. Mana shu matn shu gap bilan yakunlangan ushbu qismi. Bu hadisni hozir eshitib, buni davomi yodimga keldi. Farzand tarbiyasi borasida shu narsa yodimga keldi. Agar ko'pchilik biladi bu hadisni to'liq versiyasini, variantini, o'shanda Umar radiyallohu anhuning o'g'illari Abdulloh ibn Umar bilgan holatda jim sukut saqlagan bo'ladilar va keyin otasiga Umar radiyallohu anhuga aytadilarki, men buni bilgandim dedi, faqat jim turgandim dedi. Shunda Umar radiyallohu anhu o'g'liga aytadilarki, sening mana shu narsani o'sha paytda aytishing meni dunyodagi barcha narsa xursandchiliklardan ham men uchun afzal edi, xursand qilar edi, shuni aytishing kerak edi degan ma'noda aytadi. Ushbu hadisni o'zimizda kitoblarda ko'rganimda ko'proq farzandni kattalar oldida chiqib shunday gapirib gapirmaslik, ya'ni hurmat ko'rsatish ma'nosida keltirganini o'qigandim. Ammo bu yerda ikkinchi tarafini ham aytish joiz deb bilaman farzand tarbiyasida. Bu yerda kattalarni oldida shunday chiqib aytmaslikni aslida Umar radhiyallohu anhu otasi xush ko'rmadi. Aslida aytish kerak edi deb o'g'liga aytdilar. Ya'ni bu yerda salgina matonat bo'lish kerak. Ya'ni bu yerda, ya'niki bu yerda uyalish kerak emas. Bolaga o'rgatish kerak. O'z fikr mulohazalarini ayta bilishni, uyalmasdan aytishni. Buni hayo bilan chalkashtirmaslik kerak. Hayo boshqa, uyalish boshqa. Mana shunday joyda aytish boshqa. Farzandlarimiz mana shunday holatlarda kerakli o'rinda ayta bilishsa, mustaqil hayotda o'zlarini tuta bilish, mustaqil fikrlashga o'rganadi. Albatta hamma narsaning chegarasi bor, hurmat ko'rsatgan holatda albatta. Mana shu nuqtai nazardan shu hadisni o'qib shu narsa esimga keldi. Olimlarimiz mana shu yerda shu ma'lumotlarni keltirishgan edi. Keyingi mahsulot bu tin. Glina rus tilida, o'zbek tilida bu loy. Alloh taolo bu haqida 23-chi surada Qur'oni Karimda Mu'minun surasining 12-chi oyatida keltiradi deb muallif oyat keltirgan. Qasamki, batahqiq insonni loy sulolasidan yaratdik deydi Alloh taolo. Ya'ni insonni mana shunday loyning sulolasidan xuddi sug'urib olingandek, uning bir mag'zidan shunday olindi. Loydan yaratildi. Keyinchalik u keyingi oyatlarda aytiladi, uni shu nutfadan yaratdik deydi. Demak, davomida muallif aytadi, loyning ikki xil asosiy turi mavjud. Bu oq loy va qizil arman loyi. Oq loy bu yana samos loyi ham deyiladi, qizil arman loyini yana ani loyi ham deyishadi. Ushbu ikkala turi qon to'xtatishda tashqi tomondan qon to'xtatishda yaxshi qo'llanadi. Qo'llasa bo'ladi deyilgan. Dar haqiqat biz ko'ramiz, mana o'zimizda ham xalq tabobatida ham ota-bobolarimiz ham qishloq sharoitida ko'p yoshligimda eslayman, biron joyimizni kesib qo'ysak, jarohat olsak, qon ketayotgan bo'lsa, shu joyda tuproqni olib bosar edik. Yoki loyni olib bosar edik. Endi bilamizki, bu toza tuproq bo'lish kerak. Quyosh tekkan, ancha yomon bo'lgan, ashaddiy infeksiyalari yo'q bo'lgan tuproq bu yerda juda qo'l keladi. Qon to'xtatuvchi xususiyati uning o'sha o'zining loyning tuproqning xususiyatidan. Biz o'zimiz mana loydan yaratilgan ekanmiz. Loy bilan demak, mana shunday holatlarda qon to'xtatish mumkin ekan. Endi hozirgi zamonaviy shifokorlar aytishi mumkin, albatta o'zimiz ham shifokormiz, jarrohmiz. Mana shu yerda infeksiyalar, turli xil spora hosil qiluvchi, turli xil tutqanoqqa sabab bo'luvchi infeksiyalarning tuxumlari bo'ladi tuproqda. Axir bu qancha
gigiyenaga to'g'ri kelmaydigan narsa-ku deyiladi ba'zi tomon ba'zi holatlarda. Endi bu shahar da mana ko'p insonlar yuradigan oyoq tagidagi infeksiyali tuproq bilan toza joydagi qishloq sharoitidagi tuproqni o'rtasida farq bor albatta. Mana shu quyosh ko'rgan yaxshi tuproqlar tabiiy bo'lgan o'zining infeksiyasi bo'lsa-da organizm uni yenga oladi. Yenga oladi. Organizm sog'lom organizm infeksiyani o'ldira olish kerak. Agar u o'ldira olmasa, demak u juda sust organizm. Biz mana shu tabiiylikdan chiqib ketganmiz deb o'ylayman. Yoshlikda bilaman, bolalar o'zimiz bolalik holatda ko'proq qulloy tuproqda o'ynar edik, qizigan yo'llarda, tuproqlarda oyoq yalang yurardik, qizigan tuproq ustidan, loylarni ustidan, loylar bilan o'ynar, loy bilan o'ynardik, suvlarda, sovuq suvlarda ham cho'milardik, chiniqardik, organizm chiniqardi. Hozirda mana shu narsa juda kamayib ketdi, ayniqsa shaharda va bolalarimiz avlodma avlod borgan sari nimjon chiniqmagan, immun tizimi sust, tez-tez kasal bo'ladigan bo'lib qolgan. Quyosh nurini kam ko'radi, suv, tuproqdan kam foydalaniladi. Mana shu narsani tiklasak, tabiatdan ko'p, demak, foydali narsalarni olgan bo'lamiz deb o'ylayman. Shu yerda o'zimni bir fikrimni bildirgim keldi. Tuproq haqida. Davomida, demak, toyib blagovoniya, ya'ni mushk. Bu bir yoqimli hid beruvchi narsa. Bu narsani biz mushk bobida to'liqroq ko'rib chiqamiz degan muallif. Arablarda mana shu arab xushbo'yliklari juda kuchli va ular haqida oldin ham suhbatlashgandik deydi muallif. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, dunyoda 3ta narsa borki, men ular bilan rohatlanaman, ya'ni menga juda yoqadi, bu ayollar, xushbo'yliklar va tungi ibodatlarimda ko'zimga bo'ladigan bir nur, salqinliklar. Ya'ni bu o'sha tungi namozlardan topadigan bir rohat. Mana shu bilan ushbu bobini ham muallif yakunlaganlar. Mana shunday ma'lumotlar edi. Bir yerdagi mahsulotlarni zamonaviy bir talqinlarda ham qo'shimcha izohlar berish mumkin edi. Misol uchun banan to'g'risida, ammo u haqida mavzu bobida kelganda suhbat olib boramiz degan muallif, balki o'sha yerda ham shu vaqtda ma'lumot berarmiz. Vaqtimiz ham bir darsga to'g'ri keladigan vaqt bo'pti. Lekin banan haqida biroz hozirgi zamonaviy demak topilgan ma'lumotlardan birozgina ulashamiz, bunday bo'lsa qisqa lunda qilib, bananda magniy va kaliy elementlari juda boy. Bu o'sha mushaklardagi insonlarda bo'ladigan spazm, tirishishlar, tortishlarga davo sifatida foydali, qo'llasa bo'ladi. Undagi o'sha kaliyga boy bo'lganligi buyrak tosh yig'ilishini oldini olishda samarali. Ateroskleroz, mana xolesterin ko'payganda tomirlar tizimini, demak, sog'lomlashtirishda tarkibidagi fitosterollar mavjudligi qo'l keladi. Demak, semizlarga, ateroskleroz bilan kasallangan bemorlarda, ya'ni aterosklerozi bor bo'lgan bemorlarga tavsiya qilsa bo'ladi. Banan bilamiz, oshqozonga devorni bir himoya qiluvchi shilimshiq sekretsiyasini ishlab chiqarishga yordam beradi. Shuning uchun o'sha fermentga ega. Shuning uchun biz mana shu oshqozon yara kasalliklarida ham tavsiya qila olamiz. Uni tarkibida baxt garmoni deyilgan dopamin hamda asab tizimiga ijobiy ta'sir qiluvchi B guruh vitaminlari ko'p bo'lgani uchun asab taranglashib, kayfiyat buzilganda banan yeyish tavsiya qilinadi. Kayfiyatni ko'taradi. Ko'plab buni gapirsak juda ko'p foydali xususiyatlari bor. Kalsiyga bor, ichak mikroflorasiga juda foydali. Qabziyatni oldini oladi va hokazo. Immunitetni ko'tarishda, qaysi bir kasalliklarning profilaktikasi uchun, hattoki hasharot chaqqan joyga o'sha bananni po'stlog'ini ichki tomonini qo'ysa, qichishdan xalos bo'lar ekan. Mana shunday ma'lumotlar kelgan.
keyingi mavzu bobida yana ham to'liqroq banana haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz. İnşallah va boshqa mana bu yerda mushkam haqida Toyibni o'sha bobi kelganda aytgancha bu vaqtda o'zi so'zlagandik oldin ham mushk haqida. Oldingi darslarda aytib o'tuvdik. Alloh taolo ilmimizni foydali qilsin, ziyoda aylasin. Xato kamchiliklarimiz bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohdan. Sog'omon bo'lingizlar aziz talib ilmlar, tavobat ixlosmandlari. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.